Kim kurashda kuchli? Men yoki Habibmi? Men albatta. Zabit, xavlanadi killer. Bu Shaolin monaxi. Qandaydir payt UFC degan shovchuli jangchilardan biri edi. Shubhasizki, eng zo'r jangchilardan o'zining tezligi, chiroyli kombinatsiyalari, ninja uslubidagi zarbalari va dagistanlik kurash tufayli Zabit o'zgacha edi. Kelvin Katarustan g'alibadan keyin uning UFC'dagi g'alaba seriyasi 6ta g'alaba edi. Uning keyingi jangi nomer 1 pretendent bilan bo'lishi kerak edi. Kelajagi juda ham yorqindek ko'rinardi. Ammo 3 yil o'tib Zabit Magomedsharipov o'zini cho'qqisida bo'la turib, iste'fo kech haqida xabar berdi. Uni vaqti ketdi, 5 marta jangga tayyor edi, ammo har safar raqiblari tufayli jang bekor bo'lardi. Uni nima qilish kerak edi? Nima bo'ldi? Biz nimadir o'tkazib yubordikmi? Zabit tarixi har doim aktual ko'rinadi. Bu jangchida hammasi qadam va qadam va reja va reja chizilgan edi va buni hamma bilar edi. Endi bo'lsin o'zini sport yillari ortda qolib ketmoqda. Zamonaviy MMA'ga dagistanlik qon kerak bo'lgan hamma narsalardan biz anchadan beri buni kuzatamiz va dagistanlik monstrlar nimaga qodirligini bilamiz. Tan olish kerakki, dagistanda ko'p yulduzlar. Ular juda ham ko'p. Ularda bunday mentalitet va monstrlik bo'lsa, ular shu narsani o'zlarida tarbiya qiladilar. Monsterlar monsterlarni yaratadilar. Habib bu narsaga tem bergan jangchi edi va o'zining akukalariga bu yerga kirishga yordam berardi. UFC da yengil vazn chempioni Islam Makhachev, bundan tashqari 16 yil rekord bilan reytingda 11 o'rinda bo'lgan Umar Nurmagomedov, Bellatorda bo'lsa yengil vaznda chempion Usman Nurmagomedov. Hozir ular MMA dunyosidagi lider pozitsiyadalar, ammo yana bir dagistanlik bor va u bulardan ham juda ham zo'r ko'ringandi. Uni ismi Zabit Magomedsharipov. Uni kurashi, oyoq bilan zarbalari, tizzasi, bu MMA, u MMA'ning eng zo'r jangchisi. Zabit Nurmagomedovlar oilasidan emas edi va Abdulmanap o'quvchisi ham emas edi, ammo u Dagestanda tug'ilgan edi va unda ham sport bo'yicha shunday xarakter bor edi. Bu bolalar janglar uchun tug'ilgan va vaqt kelib trenirovka qilishni boshlagan. O'zimni taniganimdan beri trenirovka qilaman, 25 yil. 25 yildan beri vaqt qanday o'tadi, juda ham g'alati. 2012 yilda Zabit professionallarda debyut qildi. 5 yildan keyin bo'lsa UFC'da 12-1 rekord bilan edi. 2017 yilda Habib va Islam yetarlicha qildilar, ya'ni MMA olamida dagistanliklarni hurmat qilishlari uchun va bu narsani isbotladilar. Ammo Zabit bo'lsa o'zgachalarni o'zgachasi edi. Yarim yengil vazndagi jangchi, uni bo'yi bo'lsa 180 cm. Bu vazn uchun juda ham kamyob narsa edi. U mag'lub bo'lgan bo'lsa ham unda zo'r rekord edi. Ammo u UFC'da debyut qildi. Va o'zini debyut jangi tufayli MMA muxlislarining sevgisini oldi. Qanday qilib bonsonlikcha harakat qilib bunday zarbalar berar edi? U qayerdan keldi o'zi? Hamma hayratda edi. Men futboldan boshlaganman, futbol o'ynardim, kurashardim, kickboxing, kurash, hammasini qilib ko'rganman. U xuddi Vanderboyga o'xshardi, ammo unda nafaqat qalta sudarka, bundan tashqari zo'r kurashar edi. Uni tushunish, uslubini o'qish juda ham qiyin edi. Bu g'oyalar senga qanday avtomatik keladimi? Yo'q, bu jangni biz tayyorlanganmiz. Misol uchun u belini berdi va amerikalik murabbiyim bilan biz buni qilgandik. UFC'da birinchi janglarida Zabit dagistanlik yo'li bilan ketdi. Raqiblaridan muammosi o'tardi va ularni hammasidan osonlikcha o'tardi. O'zini UFC'dagi faoliyatida 2 yil o'tib, Zabit Jeremy Stevens, ya'ni reytingli jangchi bilan jang qilishi kerak edi. To'g'risini aytsam, zarba o'tkazsam yaxshiroq ishlayman. Hattoki trenirovkada ham o'zimga ishonch oshadi, bilasanmi? Buni birinchi top raqib edi va birinchi ikkita raundda dagistanlik har doim qilgan ishni qildi. Kurash va zarbalarni ideal ravishda birgalikda ko'rsatdi. Ammo jang 3-chi raundga o'tdi. Zabit tezligi kamaydi. Habibda bunday narsa bo'lmagandi. Islamda ham yaxshi kardio. Biz banimchi Zabitga ko'p baho berdik. Bizning murabbiylar bizda reja bor edi. Tavakkal qilishim kerak emas edi, chunki top raqib edi. Hozir jang shovshuli jang bo'lmagan bo'lsa ham, ammo g'alaba asosiysi. Nima bo'lsa ham hakamlar qaroriga ko'ra g'alabani oldi va birinchi ikkita raund zo'r ko'rindi. Ammo hamma muhokama qilishni boshlagan narsa uni kardio edi. Bundan oldin uni kamari yo'q chempion deyishar edi. Ammo endichi kardio mashina Max Holloway yoki Volkanovskiy bilan nima qilgan bo'lardi? Trenirovkada 5 raund bemalol jang qilaman. Ba'zilarda vazn tashlash bilan muammolar bo'ladi, kasalliklar bo'ladi va oyoq bilan zarbalar ham bilasizmi, juda ham ko'p kuchni, ko'p
ko'p energiyani oladi. 2019-yilda kuzda Zabit Magomedsharipov Rossiyada asosiy jangda edi. Uni raqibi top reytingli jangchi Kelvin Kattar edi. Bu turnir Moskvada bo'lishdan xursandman. O'zimni omma oldida zo'r jang ko'rsataman. Jang asosiy bo'lsa ham 3 raund edi. Bu narsa bo'lsa Zabitni kardiosi bo'yicha savollar yana ko'paytirdi. U 5 raund jang qilishga rozi bo'lmaganiga negativ bo'ldi. Biz buni yana ko'rdik. 1-2 raundda juda ham zo'r ko'rindi, ammo 3 raundda juda ham ko'p zarba o'tkazdi. Dagestonlik g'olib bo'lgan bo'lsa ham muxlislar ishongan edilar. Agar Kelvin yana 2 raund bo'lganda, Kelvin uni mag'lub qilgan bo'lardi. Hamma ko'chada gapirardi, ya'ni zo'r jang qilmoqdasan, ammo charchab qolmoqdasan deyishardi va bu narsa menga yoqmas edi. Zabit juda ham zo'r shoshuli edi, ammo faqatgina 2 raundda. Ko'pchilik odamlar u 4-5 raundlik janglarga chiday olmaydi deyishardi. Yaxshi tayyorlanmadim va infeksiya bo'ldi, shunga to'liq tayyorgarlik lagerini o'ta olmadim va mana shunga charchab qoldim. 2019-yil 9-noyabrda biz Zabitni oxirgi marta oktagonda ko'rdik. Bundan oldin u doim jang qilardi, ammo Kattar ustidan g'alabadan keyin Zabit yo'qolib qoldi. Uni Yair Rodriguez bilan jangi bo'lish kerak edi, ammo bu o'xshamadi. Biz Zabit haqida boshqa hech narsa eshitmadik. Travma muammolar bo'lgandi 3-4 marta. 3 marta rasman jangga shartnoma bor edi. Har xil sabablar bo'lgandi. Travma formada emas edim, kasalliklar. 2021-yil aprelda jang qilmagani uchun reytingdan uni chiqarib tashlashdi va gap so'zlar boshlanib ketdi. Ba'zilar Zabit sinda deyishdi. Ba'zilar ukrashni yaxshilash uchun trenirovka qilmoqda deyishdi. Kimdir Zabit diniy qarashlar bo'yicha iste'fo deb aytdi. Juda ham ko'p vazn tashlash, juda ham ko'p travma. 2 yil hammadan dam oldim to'g'risi jurnalistlar sizlardan. Oxir-oqibat uni sog'liq bilan katta muammolar bo'lgani ma'lum bo'ldi va MMA tarixidagi eng kelajagi bor faoliyat dahshatli yakuniga yetdi. Kattar ustidan g'alabadan keyin Zabit reytingda 3-chi o'rinda edi va yana bitta g'alaba undan keyin titulga jang bo'lishi kerak edi. Ammo undan keyin savollar boshlandi. Ya'ni Volk va Max bilan jang bo'lganda Zabitning kardiosi qanday bo'lgandi? O'sha payt travmasi bo'lsa-chi, bu bundan tashqari sog'lig'i bu narsani ko'targan bo'lar edimi? Travma deb 2 yil jang qilmadim, keyin sog'liq bilan muammolar boshlandi. Undan keyin formaga keldim. Muvaffaqiyat siri nimada? Sen hayotingni tushunsang yana o'shanda.